Aholiga energiya resurslarini o'z vaqtida yetkazib berish uchun mas'ullar joylarda jarayonlar natijadorligiga e'tibor qaratmoqda. Jumladan, gaz ta'minotini yaxshilash maqsadida Buxoroning bir qator hududlarida Hududgaz Buxoro gaz ta'minoti korxonasi tomonidan rekonstruksiya ishlari olib borildi. Kuz-qish davrida aholini uzluksiz gaz bilan ta'minlash hamda mavsumni betalofat o'tkazish maqsadida gaz ta'minoti filiali tomonidan tizimli ishlar bajarildi. Jumladan, aqlli mahalla dasturi doirasida shahar va tumanlarning ba'zi hududlarida avtomatlashtirilgan mahalla iste'mol nazorat hisob balansi tizimi ishga tushirildi. Asosiy maqsad sohada raqamlashtirish texnologiyasini yanada kengroq joriy qilish. Buning natijasida yillik gaz yo'qotishlarga erishish, tabiiy gazni bir necha barobarga iqtisod qilishdir. Shuningdek, hududlarda gaz maromlash qurilmalari yangilandi. Tabiiy gaz ta'minoti 2 bosqichli tizimga o'tkazilib, rekonstruksiya ishlari olib borildi. Ayni kunlarda ham bu jarayonlar davom etmoqda. 2025-yil mukammal ta'mirlash va rekonstruksiya qilish manzilli dasturiga asosan bugunga qadar viloyat bo'yicha 100 ga yaqin mahallalardagi 122 kilometrdan ortiq gaz quvurlari rekonstruksiya qilindi. Xususan, birgina viloyat markazi bo'lmish Buxoro shahrining o'zida 20 ga yaqin hududda amaliy ishlar olib borildi. Masalan, shaharning Gulshan, Alisher Navoiy va Ulug'bek mahallalarida istiqomat qiluvchi aholiga tabiiy gazni xavfsiz yetkazib berish uchun qariyb 2 kilometrga yaqin gaz quvuri rekonstruksiya qilindi, tartibga keltirildi, bo'yoqlandi. Bu bilan esa 2000 dan ortiq iste'molchining gaz ta'minoti yanada yaxshilanishiga hamda xavfsiz yetkazib berilishiga erishildi. Avval shu yerini o'tdan o'tkandi. Qancha muammolar chiqaydi bunda. Yangidan trubalarni o'tkazib, faqat uni yuqoridan chirimayotgan joylardan o'tkaryaptilar. Gaz ishlariga rahmat. Viloyatning Kogon tumanidagi 10 ga yaqin obyektida ham gaz quvurlari rekonstruksiya qilindi. Xususan, Niyozhoji mahallasidan to Tuniroq mahallasigacha boruvchi kesimi 219 mm bo'lgan gaz quvurida rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Jarayonlar quvurning 1 kilometrdan ortiq qismida olib borildi, bo'yoqlandi. Viloyatda korxona tomonidan qilinayotgan har qanday amaliy ishdan asosiy maqsad ta'minot bilan bog'liq yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarning oldini olish, xavfsizlikni ta'minlash hamda iste'molchilarga vaqtida gazni yetkazib berishdir.